Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Putin Jirinovskiyning jonsiz jasadiga ta'zim qilib vidolashdi. Ruslar o'z targ'iboti uchun Mariupolda jasadlarni yig'moqda. Zelenskiy prezident viloyat hokimlariga topshiriq berdi. O'zbekiston fevral oyida jahonda eng ko'p oltin sotgan mamlakat bo'ldi. Prezident tashrif buyurayotgan mahallalardan majburiy mehnatning hidi kelyapti. O'zbekistonda ayrim shaxslarning o'qituvchilik qilishi taqiqlanishi mumkin. Umrbod qamoq jazosi bering. Atambayev sud zalidan chiqishni talab qildi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. O'zbekiston fevral oyida jahonda eng ko'p oltin sotgan mamlakat bo'ldi. Joriy yilning fevral oyida O'zbekiston oltin sotish bo'yicha jahondagi birinchi o'rinni egalladi. Bu haqda Jahon oltin kengashi hisobotida aytilgan. Ma'lum bo'lishicha, O'zbekiston Markaziy banki 2022 yilning 2-oyida 22 tonna qimmatbaho metal sotgan. Shundan so'ng mamlakat tasarrufida 339 tonna oltin qolgan. 2-o'rinni 6 tonna oltin sotgan Qatar, 3-o'rinni esa 5 tonna oltin sotgan Qozog'iston egallagan. Qay bir mamlakatlar oltin sotish bilan shug'ullanar ekan, boshqa mamlakatlar aksincha oltin zaxirasini ko'paytirishda davom etmoqda. Deylik, fevral oyida Turkiya 25 tonna oltin sotib olgan bo'lsa, Hindiston 2.6 tonna qimmatbaho metal xarid qilgan. Umrbod qamoq jazosi bering. Atambayev sud zalidan chiqishni talab qildi. Bir qator jinoyatlarda gumon qilinayotgan Qirg'izistonning sobiq prezidenti Almazbek Atambayev 8 aprel kuni emotsional ravishda uni sud zalidan olib chiqishlarini talab qildi. Siyosatchining aytishicha, sog'ligi sababli unga sud jarayonlarida qatnashish qiyinchilik tug'diryapti. Umid qilamanki, sudya meni sud zalidan chiqarib yuboradi. U bunday qila oladi. Men bu yerda 3 churra bilan o'tiribman. Tez yordam mashinasi keladi va bu qovurg'alararo nevrologiya ekanligini aytadi. Bu xo'rlash. Menga umrbod qamoq jazosini bering. Odobsizlar, lekin qonunbuzarlikni bas qiling. Meni masxara qilishni va qiynashni to'xtating, degan Atambayev va sudlovchilar xonasining oynasiga ura boshlagan. Tarafdorlari uni qo'llab-quvvatlagan. Ommaviy axborot vositalarining yozishicha, shundan so'ng sobiq davlat rahbarini sud zalidan soqchilar olib chiqib ketgan. Putin Jirinovskiyning jonsiz jasadiga ta'zim qilib vidolashdi. Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin Liberal Demokratik partiya yetakchisi Vladimir Jirinovskiy bilan Moskvadagi Ittifoq uyining ustunlar zalida bo'lib o'tayotgan vidolashuv marosimiga keldi. Putin bir dasta qizil atirgullar bilan kelib, Jirinovskiy bilan vidolashdi. Jirinovskiy 6 aprel kuni 76 yoshida og'ir va uzoq davom etgan xastalikdan so'ng vafot etdi. 8 aprel kuni ertalab Najotkor Masih soborida dafn marosimi bo'lib o'tdi. Dafn marosimini Moskva va butun Rossiya patriarxi Kirill amalga oshirdi. RLDP fraksiyasining muvaqqat rahbari Leonid Slotskiyning xabar berishicha, Rus pravoslav cherkovi primatining o'zi siyosatchining dafn marosimini shaxsan o'tkazish istagini bildirgan. Liberal demokratik partiya rahbarining dafn marosimi Navelovich qabristonida bo'lib o'tdi. Marosim Moskva vaqti bilan soat 14:00 da boshlanishi rejalashtirilgan. O'zbekistonda ayrim shaxslarning o'qituvchilik qilishi taqiqlanishi mumkin. O'zbekistonda ayrim shaxslarning ta'lim tashkilotlarida pedagog sifatida faoliyat olib borishi taqiqlanishi mumkin. Ta'lim to'g'risidagi qonunga tegishli taqiqlarni kiritish taklif etilmoqda. Qonunga quyidagi tahrirdagi 44-moddani kiritish rejalashtirilmoqda. 44-modda pedagogik professor o'qituvchilik faoliyatini olib borishiga yo'l qo'ymaydigan holatlar. Quyidagilar ta'lim tashkilotlarida pedagog professor o'qituvchi sifatida faoliyat olib borishi taqiqlanadi. Sud tomonidan muomalaga layoqatsiz yoki muomala layoqati cheklangan deb topilgan shaxslar, qasddan sodir etilgan jinoyat uchun sudlanganlik holati tugallanmagan yoki sudlanganligi olib tashlanmagan shaxslar, hayotga, sog'liqqa qarshi jinoyatlar, hayot yoki sog'liq uchun xavfli bo'lgan jinoyatlar, jinsiy erkinlikka, oilaga, yoshlarga va axloqqa qarshi shaxsning ozodligiga, shani va qadr-qimmatiga qarshi, fuqarolarning konstitutsiyaviy huquq va erkinliklariga qarshi, tinchlikka va insoniyatning xavfsizligiga qarshi, O'zbekiston Respublikasiga qarshi jinoyatlar, o'zgalarning mol-mulkini talon-taroj qilish bilan bog'liq bo'lgan jinoyatlar, jinoiy yo'l bilan topilgan mol-mulkini olish yoki o'tkazish, tijoratda pora evaziga og'dirib olish yoxud nodavlat tijorat tashkilotlari yoki boshqa nodavlat tashkilotlarning xizmatchisini pora evaziga og'dirib olish, boshqaruv tartibiga, shuningdek odil sudlovga qarshi jinoyatlar, qiynoqqa solish va boshqa shafqatsiz, g'ayri-insoniy yoki qadr-qimmatni kamsituvchi muomala hamda jazo turlarini qo'llash, jamoat xavfsizligiga qarshi jinoyatlar, moddalarning qonunga xilof muomalasidan iborat jinoyatlar, jamoat tartibiga qarshi jinoyatlar va harbiy mansabdorlik jinoyatlari sodir etganlik uchun ilgari hukm qilinganlar, psixiatr yoki narkologiya muassasalarida hisobda turgan shaxslar, pedagoglik faoliyatini amalga oshirishga to'sqinlik qiladigan kasallikka chalingan shaxslar. Mazkur modda 1-qismining 2 va 5 xatboshilarida keltirib o'tilgan holatlar bartaraf etilganda, pedagog sifatida ishlash xohishini bildirgan shaxslarga mazkur faoliyatni olib borishga ruxsat beriladi. Pedagoglik faoliyatini amalga oshirishga to'sqinlik qiladigan kasalliklar ro'yxati O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tomonidan tasdiqlanadi. Eslatib o'tamiz, O'zbekistonda 35 moliyaviy mustaqillik berilgan oliy ta'lim muassasalariga rektorlarni lavozimiga tayinlash yoki ozod etish vakolatlarini berish ham rejalashtirilgan. Ruslar o'z targ'iboti uchun Mariupolda
jasadlarini yig'moqda. Zelenskiy: Mariupoldagi rus bosqinchilari o'zlari o'ldirgan shaharliklar jasadlarini o'z targ'ibotlarida foydalanish uchun yig'moqda. Bu haqda Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy urushning 43-kun yakunlari bo'yicha xalqqa yo'llagan video murojaatida aytib o'tdi. Dunyo rus qo'shinlari Mariupolda nima qilgani haqida haqiqatni bilsa nima bo'ladi? U yerda deyarli har bir ko'chadagi holat xuddi Bucha va Kiyev viloyatining boshqa shahar va qishloqlaridagidek, degan Zelenskiy. Zelenskiyning so'zlariga ko'ra, Rossiya tashviqoti Mariupoldagi bosqinchilik harakati oqibatlaridan foydalanmoqchi. Ular hamma narsada ukrainalik shahar himoyachilarini ayblashni maqsad qilgan. Rossiya tashviqotchilari ko'zgu javobi tayyorlamoqda, degan ma'lumotlar tobora ko'payib bormoqda. Ular Mariupoldagi qurbonlarni go'yoki rossiyalik harbiylar emas, ukrainalik shahar himoyachilari o'ldirgan deb ko'rsatmoqchi. Buning uchun bosqinchilar jasadlarni ko'chalardan yig'ib olib ketishdi. Ishlab chiqilgan tashviqot ssenariylariga ko'ra, ulardan boshqa joyda foydalanishlari mumkin, degan Zelenskiy. Prezident shuningdek Ukrainani qurol bilan qo'llab-quvvatlash Rossiyaga qarshi eng samarali sanksiya bo'lishini ta'kidlagan. AQSh Ukrainaga yirik partiyada Stinger va Javelin yetkazib berdi. Washingtonning Kiyevga harbiy yordami 1400 dan ortiq Stinger zenit raketa tizimlarini, 5000 dan ortiq Javelin tankga qarshi raketa tizimlarini va yuzlab Switch Blade snaryadlarini o'z ichiga oladi. Bu haqda Oq uy matbuot xizmati tarqatgan bayonotda aytilgan. Mart oyida prezident Joe Biden tomonidan tasdiqlangan ikkita harbiy yordam paketidagi tankga qarshi va havo hujumiga qarshi tizimlarning barchasi yetkazib berildi, deyiladi hujjatda. Unda qayd etilishicha, ma'muriyat ittifoqchilari va hamkorlar bilan Kiyevga berilishi mumkin bo'lgan qo'shimcha qurollarni aniqlash bo'yicha ishlashda davom etmoqda. 30 dan ortiq davlat Ukrainaga harbiy yordam yubordi. Bu qisman bizning diplomatik sayohat harakatimiz tufayli, deya qo'shimcha qilgan Oq uy. Bayonotda aytilishicha, joriy yilning 24 fevralidan beri AQShning Ukrainaga harbiy yordamining umumiy miqdori 1.7 milliard dollarga, 2021 yil yanvardan buyon esa 2.4 milliard dollarga baholanmoqda. Shuningdek, Javelindan tashqari 7000 dan ortiq tankga qarshi tizimlar, 50 million donadan ortiq o'q-dorilar, 45 ming to'plam o'q o'tkazmaydigan jiletlar va dubulg'alar, lazerli boshqaruv tizimiga ega raketa tizimlari, artilleriya, dron va minomyotlarga qarshi kurashish uchun radar stansiyalari va boshqalarni o'z ichiga oladi. Bundan tashqari, yordam Puma dronlari, zirhli transport vositalari, tungi ko'rish tizimlari va aloqa vositalarini taqdim etishni nazarda tutadi. Prezident viloyat hokimlariga topshiriq berdi. Unda prezident kelgusi yil yakuniga qadar markazlar orqali ko'rsatiladigan davlat xizmatlari sonini hozirgi 172 tadan 300 taga, mobil ilova orqali ko'rsatiladiganlarini 60 tadan 250 taga yetkazish vazifasini qo'ydi. Shu bilan birga davlat xizmatlari markazlarini qurish ishlariga shaxsan viloyat hokimlari mas'ul etib belgilangan bo'lsa-da, hozirga qadar 43 ta markaz binosi foydalanishga topshirilmagani oqibatda aholi sarson bo'layotgani tanqid qilingan. Masalan, Davlatobod, Yangiyer, Guliston, Bo'ka, Mirobod, Sergeli va Mirzo Ulug'bek tumanlari, Guliston va Olmaliq shaharlarida qurilish ishlari umuman boshlanmagan. Nukus shahri, Bayovut, Quyichirchiq va Piskent tumanlarida esa qurilish ishlari to'xtab qolgan. Xususan viloyat hokimlariga 1 sentyabrga qadar davlat xizmatlari markazlari bilan bog'liq barcha qurilishlarni yakunlash topshirilgan. Prezident tashrif buyurayotgan mahallalardan majburiy mehnatning hidi kelyapti. Xabaringiz bor, kecha 7 aprel kuni Qalampir uz muxbiri Toshkentning Olmazor tumani Farobiy ko'chasi atrofida prezident tashrifi oldidan obodonlashtirish ishlari olib borilgan va o'zini jamoat xavfsizligi universiteti kursantlari deb tanishtirgan yigitlar majburiy mehnatga jalb etilgan bo'lishi mumkinligi haqida ma'lum qilgandi. Bunga O'zbekiston Respublikasi jamoat xavfsizligi universiteti munosabat bildirdi. Unda qayd etilishicha, Qalampir o'z keltirgan faktlar taxminiy fikrlar va asossiz. Bugun ijtimoiy tarmoqlarning birida talabalar majburiy mehnatga jalb qilingan degan taxminiy fikrlar bilan asossiz xabar tarqaldi. Olmazor tumani hokimligi va jamoat xavfsizligi universiteti o'rtasida doimiy ravishda hamkorlikdagi turli tadbirlar o'tkazilishi rejalashtirilgan va amalga oshirib kelinayotgan ishlarga ushbu tuman aholisidan faqat ijobiy fikrlar eshitishimiz mumkin. Xususan ushbu tumanning Farobiy ko'chasida hamkorlikda tashkillashtirilgan bugungi obodonlashtirish ishlari ham shular jumlasidandir. Shuni alohida ta'kidlashimiz joizki, mazkur tadbirda talabalar emas, balki ushbu tumanda yashovchi harbiy xizmatchilar va ko'ngilli sportchilar ishtirok etganligi tuman aholisining jipsligidan dalolat beradi, deyiladi rasmiy izohda.